Bizda hozir bitta mehmon bor. Olib kel videoda. Yana qo'y tug'di mana. Sekin kel, oma, qo'rqitma qo'ylarimni. Mana. Shoxli qo'chqor tug'ildi bular. Xorazmda shoxli qo'chqoridan. Ana, tur. Tur. Ana. Ular xudo xolasa bir yildan keyin chempion bo'ladigan qo'ylar. Buni ham shoxi bor, ko'rdingmi? Qayralma shox bo'ladi bular. Jangchilar. Nima deb qo'yamiz bularni otini endi? Xudo xolasa bir yildan keyin chempion bo'ladigan qo'ylar bular. Tayson bilan Saturn deb qo'yaylik otini. Qorasi, kichkinasi Tayson, a? U bo'yi uzun oqi Saturn bo'ladimi? Bo'ldi, shunaqa deb qo'yamiz. Xudo xolasa bir yildan keyin bular, bir oydan keyin bular trenirovka qilgizamiz. Yaxshilab ol videoga. Mashinadan chiqqan balonlar bor, o'shalarni qo'yib beramiz yoniga. Bular faqat mana shu shox bilan qars qurs qars qurs aytib urishadigan qo'ylar bo'ladi ular. Qara, bolasi ham, onasi ham soppa sog', Xudoga shukr. Ana, bolalari emib turibdi, chiroyli, zo'r.